moyimsan, bo'lgan muqalayimsan, ko'ngil muddaoyimsan, o'yu fikrim doyimsan. Sen mening zeboyimsan, gulu erka oyimsan, go'zallikka boyimsan, hurlardan aloyimsan. Sen mening zeboyimsan, gulu erka oyimsan, go'zallikka boyimsan, hurlardan aloyimsan.
Marhamat, ruxsat etiblar kelin va kuyovlarimizni Yildiroz qarsaklar ila to'ylar muborak savdolari ostida davramizga taklif qilamiz. Marhamat, to'ylar muborak bo'lsin. Toylar mübarek yavru canım toy kanı bulsun tambırla canım çıldık haydi çamalına ya çurcan için ya Çılınçalar Bakli bolinglar Şunday zamanda Oynap külükler
dost bulaydı Mecnun şeydi Bulgan için şayan Bakri buli darayan Koylar mı bana Rahmat. Azamat sog' bo'ling, omon bo'ling. Tashakkurlar aytamiz. Avvalambor davramizga, fayzi kechamizga qadam ranjida qilgan barcha aziz mehmonlarimizni dasturxonlarimizga taklif qilamiz. Xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanat, barchalaringizga to'ylar muborak bo'lsin. Keling bugun mana shunday bir go'zal kechamizni fayzi davramizda boshlashga ijozat bergaysiz. Bismillahirrohmanirrohim. Qadim mashriqqa ham nom bergan yurtim, shoirlar nazmiga shon bergan yurtim, mehmoniga joy va non bergan yurtim, o'zbegim to'ylaring muborak bo'lsin. Assalomu alaykum davramizga uzoq va yaqindan qadam ranjida qilgan aziz mehmonlarimiz, davramizda fayzi bo'lib, bugun shu sulolani qutlab yaxshi niyatlar ila qadam ranjida qilgan aziz eldoshlar va bugun davramiz to'rida joy egallab duogo'ylarimiz bo'lib, yetkizganiga, ko'rgizganiga shukr qilib, bugun mana shunday bir shodiyonamizga payt qo'shayotgan aziz otaxonlar, onaxonlar va davramizni ko'rka bo'layotgan aziz yoshlar. Xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanat. Har bir inson niyat qiladi, orzu qiladi farzandini kamolini, baxtini ko'rmoqlikni. Avvalambor farzand dunyoga kelsa, yaxshi niyatlar ila ism qo'yadilar. O'g'il farzand bo'lsa sunnat to'ylarini, farz to'ylarini, qizlari bo'lsa go'zal bir xonadonga uzatmoqlikda murodim maqsad qiladilar. Va albatta bugun mana shunday bir baxtga muyassar bo'layotgan farzandlarni kamolini, baxtini ko'rib, bugun bir dasturxon atrofida didor g'animat onlarimizni yaqinlashtirib, quvonchini butun bir el bilan qadrdon do'stlar ila baham ko'rgan. Mana shu elda yurtda o'zini odamiyligi bilan, salohiyati bilan butun bir xalqimizning yuragidan joy egallagan aziz insonlarimiz mana Ashirovlar sulolasida bugun quvonchli kun. Albatta bugun sulola va sulolaga dildan yaqin bo'lgan barcha aziz insonlarimizga to'ylar muborak bo'lsin. Bugun shu xonadonimizda darg'alari bo'lgan yaxshi niyatlar ila mana duogo'ylarimiz bo'lib o'tirgan sodilla buvalarimizni bugungi quvonchli damlar ila muborakbod etamiz. Ilohim oqti to'ylar muborak bo'lsin. Allohim umr bersin, jonlari sog' bo'lsin. Ilohim sog'lik to'ylar ila mana shunday bir go'zal to'yxonada siz va biz bilan didorlashib o'tirmoqlik shu buvajonlarimizga nasib ro'z qila bersin. Albatta bugun davramizda fayzi bo'layotgan aziz insonlarimiz bugun katta hayot bo'sag'asida turayotgan avvalambor Munis bekni Shahzodaxonlarni tabriklaymiz va bugun mana shu insonlarimizni padar buzrukvorlari, voliday muhtaramalar bo'lmish Ozodbek akamizni, Dildoraxon opajonlarimizga bugungi farzand to'ylar qutlab bo'lsin. Xonadonlariga kelin qadam ranjida qilibdi, kelin emas jondan aziz qiz bo'lsinlar. Farzandlari safi yana bir go'zal qizga boygani rost bo'lsin. Ilohim shu yoshlarimiz qo'sha qarisinlar, baxtli bo'lsinlar. O'zlaridan ko'payib sulolani munosib izdoshlari bo'lishlarini tilab qolamiz. Bugun to'y boshilarga yelkadosh bo'lib mana shunday bir go'zal kechalarimizni bir chiroyli o'tishida beminnat xizmat qilayotgan aziz insonlarimizni, Ravshan akamizni, Oybek, Moqsjon, Hamza, Sherali akalarimiz, bular orqali butun bir sulolaga bugungi quvonchli damlar muborak bo'lsin. Qolaversa bugun davramizga payt qo'shayotgan mana doijonlari, Ulug'bek akamizni, Davron akalarimizni tabriklaymiz. Ilohim hamisha xonadonlaringiz to'yxona bo'lsin. Mahallamizda yana bir oilani dunyoga kelishiga sababchi bo'lgan xudolarimiz, Davletovlar sulolasini, Feruza akamizni, aziz insonlarimizni quvonchli damlar ila muborakbod etamiz. Butun bir Davletovlar sulolasiga to'ylar muborak bo'lsin. Xudochiliklaringiz ming yilchilik bo'lsin. Allohim bugun mana farzand to'ylar ila ikki xudoni tabriklab o'tiribmiz. Allohni buyuk ne'mati o'g'ildir, qizdir farzand bilan siylaganda avvalambor yoshlarimizni qolaversa shu ikki xudoni yaxshi niyatlar ila, nabira to'ylar ila, sodilla bolalarimizni chavliq to'ylar ila tabriklab o'tirmoqlik har birimizga nasib ro'z qila bersin. Ilohim to'ylardan boshlari chiqmasin. Hamisha yaxshi kunlar ila, baxtli damlar ila didorlashib bermoqlik nasib ro'z qila bersin. Bugun to'yxonamizda yaxshi niyatlar ila qadam ranjida qilgan barcha aziz mehmonlarimizni mana dasturxonlarimizga taklif qilamiz. Barchalaringizga yoqimli ishtaha tilaymiz va albatta bugun to'yxonamizda qadam ranjida qilgan barcha aziz insonlarimiz yaxshi niyatlari, tilaklari mana shu sevishgan qalblarimizga
baxshida bo'lsin. Marhamat, ruxsatingiz bilan bugun davramizda fayzi bo'layotgan aziz insonimiz, kiyotlarimiz Munispekdan iltimos qilamiz. Agar joiz deb bilsangiz marhamat, kelinchaklarimizning yuzlarini betayotgan chiroyli xarid ro'mollarni yuzlaridan olib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Dildagi mehrlar bo'lmasin, ado sizlarni panohida asrasin Xudo. Sog'inchli ko'zlar bugun sevinchga to'lsin, aziz sevishgan qalblar. Ezgu baxtingiz, baxtli damlaringiz muborak bo'lsin. Allohim bugun yaxshi niyatlar ila oila deb atalmish dargohga qadam qo'yibsizlar. Qadamlaringiz muborak bo'lsin. Otalik, onalik baxti muyassar qilsin. Ikki savolaga munosib izdosh bo'ling. Mana shu mahallada, elda, yurtda har bir inson havas qiladigan eng bir go'zal, namunali oilalardan bo'lishlaringizni tilab qolamiz. Baxtli damlaringiz muborak bo'lsin. Albatta bugun yoshlarimizga baxt tilab va bugun xonadon sohiplarini tabriklash uchun, qolaversa bugun sulolani tabriklash uchun, yoshlarimizni qutlash uchun, bugungi fayzi davramizni ochib berish uchun so'z navbatini elimiz ardog'dirgan aziz insonimiz, mana Sho'ra bobomiz bugun Shonazar akamiz davramizda aziz mehmon. Ruxsatingiz bilan Shonazar akamizni davramizda chollasak va bugungi fayzi davramizni, fayzi kechamizni ochib berishlarini iltimos qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli to'y qatnashchilari. Ina bugun eng bir mahallamizda eng bir chiroyli namunaviy oilalardan Ashiroplar oilasida ina Sodla bobomlar xonadonida yaxshi to'y bo'lib turibdi. Avvalambor bu to'y bilan hammangizni tabriklayman. Shu 2 yosh baxtli bo'lsin. Hamisha yaxshi kunlari ko'p bo'lsin. Shu qurilayotgan oila shu nafaqat mahallamizda, butun tumanimizda bir namunaviy chiroyli oila bo'lsin. Bu shu kelganimiz xonadonga baxt kelgan bo'lsin. Ozodning xonadonda hamisha yaxshi kunlar bo'lsin. Butun Ashiroplarni tabriklaymiz. Ina Ozod shu orzu umid qilib, ina to'y bersam, bir chiroyli qilib to'y o'tirsam deb niyat etib yuradi. Ina Ozod bugun niyatini erishib turibdi. Shu Ozoddan tabriklaymiz. Shu oila a'zolarini tabriklaymiz. Shu galin bilan butun Ashiroplarni tabriklaymiz. Ina shu yerda butun chiroyli bir ajoyib to'y dasturxoni yayilib turibdi. Ilohim shu butun O'zbekistonimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Bir jannat makon, bir ajoyib yurtda yashaymiz. Ina hammangiz bilasizlar, butun dunyoda tahlikali vaziyat bo'lib turibdi. Biza ina maza qilib, kashanalarda shu to'ylarda qilib, fayzli qilib to'ylarda o'tkazib o'tiribmiz. Ilohim shu yurtimizga ko'z tegmasin. Osmonimiz musaffo bo'lsin, hamisha tinch bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsinlar. Shuni sharoitlarga yaratib bergan. Buning albatta shukrina yetamiz. Shuni bir chiroyli to'ylar qilamiz, mashina olamiz, yaxshi joylar quramiz deb niyat etib, hammamiz shu o'zbek xalqi shuni niyat qiladi. Ilohim hamisha shunday niyatlar ijobat bo'lib bersin. Shunday chiroyli, tinch, mehribon xalqimiz bo'yina ajoyib. Shu faqat bizaga shu menimcha to'ylar, uy solish, o'g'il uylantirish, qiz chiqarish, sunnat to'y berish faqat shu to'ylar yarashadi deb o'ylayman. Ilohim hamisha shunday bo'lsin. Shu yerda o'tirgan hammangizning xonadoningizda yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Kimki nechta orzu umid qilgan bo'lsa, barchasini Alloh taolo ham ziyorat bilan yetsin. Ina yaqinda qo'shalaq bayramlar bo'lib o'tdi. Shu qo'shalaq bayramlar bilan ham o'tib ketgan bo'lsam tabriklayman. Ina bahor, hozir ekin-tikin, dehqonchilik ishlari boshlandi. Ilohim shu dehqonchiliklarimiz ham Alloh barakatini bersin. Daryolarimiz suv mo'llig'ini bersin. Yana shu natijada shu to'y yaxshi kunlar. Bizga nima kerak? Shu o'zbek xalqi to'y deb, bolajon deb, o'qtamon uy deb, mashina deb yashaydi. Ilohim shu yurtimizda kes tegmasin. Yana Azamatjon, siz ham qo'lingizdan shu taringiz tushmasin. Hamisha shu izzatda, xalqning xizmatida bo'lg'aysiz, sog' salomat. Butun guruhingiz bilan, sostavınız bilan tanajoningiz sog' bo'lsin, hamisha sog' salomat bo'ling. Rahmat. Shu to'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz.
Rahmat, omon bo'lin, sog' bo'lin deymiz. Albatta, chiroyli rizqlar, yaxshi niyatlar uchun alohida minnatdorchilik bildiramiz. Ilohim sharafli ishlaringizga rivoj tilaymiz. Hamisha xalqimizni yaxshi kunlaringizda mana shunday didorlashib bermoqlik nasib qilsin. Rahmat, sog' bo'ling, omon bo'lin deymiz. Xonadon sohiblarini, Shermat akalarimiz, domqonbolarimiz barchalarga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Jonlari sog' bo'lsin, omon bo'lsin. To'ylardan boshqarib chiqmasin. Bugun shu to'yxonaga yaxshi niyatlar ila qadam ranjida qilgan barcha aziz insonlarimizga to'ylar muborak bo'lsin. Xudo xolasa bugun bir chiroyli to'yxonani guvohi bo'lamiz degan umiddamiz. Ruxsat bilan kelin va kuyovlarimizni o'z joylariga o'tirishlarini iltimos qilamiz. Shu yoshlarimizda baxt tilab qadam ranjida qilgan barcha aziz insonlarimizga qadamlaringizga qasorat, barchalaringizga to'ylar muborak bo'lsin. Albatta bugun mana shunday bir go'zal kechalarimizni chiroyli qilib tasvirga olayotgan, elimizni yaxshi kunlaringizda beminnat xizmat qilayotgan ijodkorlarimiz Bahrom studiyasi yigitlariga alohida minnatdorchilik bildiramiz va keling davramizni fayzi bo'layotgan san'atkorlar ila davom qildiramiz. Bugun davramizni fayzi bo'layotgan artistimiz, san'atkorimiz, ustozimiz, barchamiz bilgan, barchamiz hurmat qilgan ijodkor Xorazm Darg'a san'atkorlarining munosib izdoshlari va bugun ovozi bilan, san'ati bilan ustozlarimizga munosib izdosh bo'layotgan ustoz san'atkorimiz Azamat aka Saloyevga navbatni beramiz. Marhamat ustoz, siz uchun davramiz muntazir. Rahmat. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Ozata, Aybeka, barcha og'aynilaringizni shu to'y bilan tabriklayman. Shu kelgan gelinimiz baxtli saodatli bo'lsin, o'g'il qizlari ko'p bo'lsin. Hammaning xonadonida shunday to'ylar bermak hammamizga nasib etsin. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun davom etamiz. Oshunoni qo'y birodar, menga insondan gapir. Oshunoni qo'y birodar, menga insondan gapir. Nafs uchun bir lahza chetlab, ishq iymondan gapir. Ro'zgor hech to'lmagan, ro'zgor hech to'lmag'ay, g'or deb batarlar birovni. G'orni qandoq to'lg'azursan, ilming fondan gapir. G'orni qandoq to'lg'azursan, ilming fondan gapir. O'zi tuproq yurur, kimsa o'xshi unga ko'nar. O'zi tuproq yurur, kimsa o'xshi unga ko'nar. Ruhga bu tuproq kerakmas, ruhga osmondan gapir. Ruhga bu tuproq kerakmas, ruhga osmondan gapir. O'tlar shohu jazolar, o'tlar shohu jazolar, birma-bir bu sahnada.
Sahnenin ortadan acep Sahnenin ortadan acep Mence ulyanan yapı Mayli Abdüssalam dünya işini koymağıl Mayli Abdüssalam dünya işine koymağıl İşke kurban bulsa bulsun Mence ulyanan yapır İşke kurban bulsa bulsun Mence ulyanan yapır Aşına onu koy biravder Menge insandan yapır Yeter bağrım tilgeleriniz Ya üstümden külgeleriniz Cefa üstüm kılganlarınız Yüreğiniz taştan mı aytın Yüreğiniz taştan mı aytın Cefa üstüm kılganlarınız ey Yüreğiniz taştan mı aytın Yüreğiniz taştan mı aytın Bana sizsiz bu dünya tardır Yolunuza gözlerim sardır Sınavda hem çiğere bardır ey Yüreğiniz taştan mı aytın Yüreğiniz taştan mı aytın Sınavda hem çiğere bardır ey Yüreğiniz taştan mı aytın Yüreğiniz taştan mı aytın Vasliniz dip yanadı yürek İşkınızda canım mihrek Vasliniz dip yanadı yürek İşkınızda canım mihrek Yüreğdirsiz parvayız felek Yüreğiniz taştan mı aytın Yüreğiniz taştan mı aytın
Yüreğdürsüz parvayız felek. Yüreğinizde hoştan mı aytın? Yüreğinizde hoştan mı aytın? Kuş vermez kaysar dünya bu. Dilini yorup aytar dünya bu. Bilip koyun kaytar dünya bu. Yüreğinizde hoştan mı aytın? Yüreğinizde hoştan mı aytın? Bilip koyun kaytar dünya bu. Yüreğinizde hoştan mı aytın? Yüreğinizde hoştan mı aytın? Tuhmat tukmağı yaman bularken, dilingde dağı armağan kalarken, tuhmat tukmağı yaman bularken, dilingde dağı armağan kalarken, dostunu sana düşman kılarken, ey dost, dost bulmasam düşmanı kılma. Dostunu sana düşman kılarken, ey dost, dost bulmasam düşmanı kılma. Ey könlüm senden köpe uzar yurdum. Dünya çizdim türlü bazar yurdum. Ey könlüm senden köpe uzar yurdum. Dünya çizdim türlü bazar yurdum. Kaza keslerini mazar kürdüm. Ey dost, dost bulmasam düşmanı kılma. Kaza keslerini mazar kürdüm. Ey dost, dost bulmasam düşmanı kılma. Köz közge atsa sözleri çelkeş, Göya ki ziger
dertkeşim dilkeş Köz közge atsa sözleri serkeş Güya ki ciger dertkeşim dilkeş Zayında dost batında Gıybet keneş ey dost Dost bulmazsam düşmanı kılma Zayında dost batında Gıybet keneş ey dost Dost bulmazsam düşmanı kılma Her kim yamanlık kılsana özüye Ziya yutmasın oğlum biziye Hudayım birer iki gözüye Dost bulmazsan düşmanı yıkılma Dost köp dünyada can dostun kımmet Bilersen ondan aylasana yüze Dosttan dua al dostlarga rahmat ey dost Dost bulmazsan düşmanı kılma Dosttan dua al dostlarga rahmat ey dost Dost bulmazsan düşmanı kılma Dost bulmazsan düşmanı kılma Dost bulmazsan düşmanı kılma Bu dünyada labzini yutkan yaman Görgen yaxşılığın unutkan yaman Bu dünyada labzini yutkan yaman Görgen yaxşılığın unutkan yaman Yaxşı günlerinde yanında durgan Yaxşı günlerinde yanında durgan Şirikin yadından çıkmasana buldu Mudan toylarında yanında durgan Yoldaşın yadından çıkmasana buldu Özünden gitmedin
Çürmey çürgende Belin kayışmasın Kökrek çirgende Özünden gitmedim Çürmey çürgende Belin kayışmasın Kökrek çirgende Salam vermeseyim Salam vereceğim Eleykin yadından Çıkmasın buldu Salam vermeseyim Salam vereceğim Eleykin yadından Çıkmasın buldu Agah bulup hayrına bilip Huşyar bulup oyuncu çaplı bilip Agah bulup hayrına bilip Huşyar Özüne tegişlik yapıp bir Kimliğin yadından çıkmasın buldu Özüne tegişlik yapıp bir Kimliğin yadından çıkmasın buldu Hasan dağda vuralar Kütsakam bir geç Doğrugun dünyaya Gitsakam bir geç Hasan dağda vuralar Kütsakam bir geç Doğrugun dünyaya Gitsakam bir geç Avazın asmana yetsem bir geç Yerlikin yadından çıkmasın buldu Avazın asmana yetsem bir geç Yerlikin yadından çıkmasın buldu Kimliğin yadından çıkmasın buldu Eleykin yadından çıkmasın buldu Ey insan bakil bulma Hasetten yanıp sonma Ey dostum bakil bulma Hasetten yanıp sonma Kıravunu gıybet kılma Eğer Xudadan korksan Hiç kimle gıybet kılma Eğer Xudadan korksan Bime gene taş atma Nafak günahla batma Bime gene taş atma Nafak günahla batma Naçarlarını yıklatma Eğer Xudadan korksan Bir günahını yıklatma Eğer Xudadan korksan
dünya çarfına satılmaz olmarsına. Girip dünya çarfına satılmaz olmarsına. Demek kişi hakkını eğer Xudadan korksan, demedir o hakkını eğer Xudadan korksan. Xudadan korksan, dostuna kılmanar körlük. Eğer Xudadan korksan, bir gün boysam bir gün kul, bergenine şükür kıl. Bir gün boysam bir gün kul, tapkanına şükür kıl. Taatin ibadette bul eğer Xudadan korksan. Taat ibadette bul eğer Xudadan korksan. Öz vaktinde tavba kıl eğer Xudadan korksan. Aytmana pari köçeğinden bir candane, bir erkelet bir kollarından çıkan dene. Aytmana pari köçeğinden bir candane, bir erkeleti kollarından çıkan dene. Gel ağzı beri kurtama koyman aşığını. Gel nazı peri kurtama koyman aşığını. Bir görsem bebey yollarına kendine, bir görsem bebey yollarına kendine. Kıynama beni, kıynama koyna uzunlana. Aklımı kalar senin uyum bağzına. Yaşaksın aynanın canına. Bir canım elmin o saldın armağanına. Gelmezse boyu kurtama koyma aşığını. Gelmezse boyu kurtama koyma aşığını. Ay sene şumdin can kalbu çiğne ağzına. Ay sene şumdin can kalbu çiğne ağzına. Kıynama maret, kıynama koyna ağzına. Aklım kalar senin uyum bağzından. Gelmen halımı soray gül beden gülünden. Hadi yaraca. Halım bağla bilgine nazike bilinden. Gelmen halımı soray gül beden gülünden. Halım bağla bilgine nazike bilinden. Şavlanı şu dırdığımda kâbam, gel gel yok deme halım. Şavlanı şu dırdığımda kâbam, gel gel yok deme halım. Erkek sana yitti ağzımda bal şirin dilinden. Erkek sana yitti ağzımda bal şirin dilinden.
32 müçengde 32 min nazın Yüyderede göryenli baştin ayak perdazın 32 müçengde 32 min nazın Yüyderede göryenli baştin ayak perdazın Ala ala da gelse bir kefanım tenazın Ala ala da gelse bir kefanım tenazın Yüreklerini sin kılar sarı yak bin avvazın Yüreklerini sin kılar ey sarı yak bin avvazın Bir kefen nazlı gülün kızıya Dumkumarman bağdın sözüye Bir kefen nazlı gülün kızıya Dumkumarman bağdın sözüye Buna ateşe beri ve şeytan fedüziye Gele koy gel gel Gele koy gel gel Gele koy gel yanıma Gele koy gel gel Yok demez kal demez Gel yanıma Nefesi uçsa bu yanıp canıma Yok demez kavlımı Gel yanıma Nefesin uçsa bu yanıp canıma Bunu ateşe beri ve şeytan fenüzüne Gele koy gel gel Gele koy gel gel Gele koy gel yanıma Gele koy gel gel Gele koy gel gel Gele koy gel gel Gele koy gel ey gel ey Gele koy gel gel Canım Osman. Her nefes aldın hemen kumarım sen kumarım Sensiz men adırın hemen derde darım sen darım Her nefes aldın hemen kumarım sen kumarım Sensiz men adırın hemen derde darım sen darım Gözlerin gözlerime, yüzlerin yüzlerime Ah beni üzgüneme, yaraşkan yarım beni Gözlerin gözlerime, yüzlerin yüzlerime Ah beni üzgüneme, yaraşkan yarım beni Tım tım tımala kapkara gözlüm beni Dum dum koşuray ferişte yüzdüm beni Tım tım tımala kapkara gözlüm beni Dum dum koşuray ferişte yüzdüm beni Ömür arzuyundaki aşıdı zarın gülün Bir senede yaşa bir gel vafalı yarın gülün Ömür arzuyundaki aşıdı zarın gülün Bir senede yaşa bir gel vafalı yarın gülün Gerekse canımını benim yakımlı köy gücüne Yok yok deme bir bubarım köyünde barın gülün Gerekse canımını benim yakımlı köy gücüne Yok yok deme bir bubarım köyünde barın gülün Tım tım tımala kapkara gözlüm beni Dım dım kuşuray ferişte yüzdüm beni Tım tım tımala kapkara gözlüm beni Dım dım kuşuray ferişte yüzdüm beni Canım Osman. Rahmet aka gözleriniz aydın. Makrosun var. Rahmet. Gözlerin gözlerime, yüzlerin yüzlerime Ah beni özgüneme, yaraşkan yarım beni Gözlerin gözlerime, yüzlerin yüzlerime Ah beni özgüneme, yaraşkan yarım beni Tım tım tımala kapkara gözlüm beni Dım dım koşuray ferişte yüzdüm beni Tım tım tımala kapkara gözlüm beni Dım dım koşuray ferişte yüzdüm beni Tım tım tımala kapkara gözlüm beni Dım dım koşuray ferişte yüzdüm beni Tım tım tımala kapkara gözlüm beni Dım dım koşuray ferişte yüzdüm beni Dım dım koşuray ferişte yüzdüm beni Doğum etmemiz.
Aksataman gül bilen Baldagi bülbül bilen Aksataman gül bilen Baldagi bülbül bilen Ahırdan yine anlaslar Saçları sümbül bilen Ahırdan yine anlaslar Saçları sümbül bilen Menemen yarım Kuşray kuşray Özümün canım Kuşray kuşray Suda kumda yerde gökte deni tapılmaz Künlümün asmanında 14 günlük ay Menemen yarım Kuşray kuşray Ağrıkları balım Kuşray kuşray Suda kumda yerde gökte deni tapılmaz Künlümün asmanında 14 günlük ay Örtmesin en güzel baharı özüysen Göz açkan her günümün naharı özüysen Mehrinden sermez bulup bütün bir günü Köyle mahabban sevgi enharı özüysen Köyle mahabban sevgi enharı özüysen Menemen yarım kuşray kuşray Bir özümün canım kuşray kuşray Suda kumda yerde gökte deni tapılmaz Künlümün asmanında 14 günlük ay Menemen yarım kuşray kuşray Ahlakları balım kuşray kuşray Suda kumda yerde gökte deni tapılmaz Künlümün asmanında 14 günlük ay Duruşu bir mucize Hayatım yakın eken güzel Duruşu bir mucize Hayatım yakın eken güzel Göz değmesin yayım Bildur bin baktığımıza Göz değmesin yayım Bildur bin baktığımıza Menemen yarım Kuşray kuşray Bir özünlü canım Kuşray kuşray Suda kumda yerde gökte deni tapılmaz Künlümün asmanında 14 günlük ay Menemen yarım Kuşray kuşray Ahlakları balım Kuşray kuşray Suda kumda yerde gökte deni tapılmaz Künlümün asmanında 14 günlük ay Kızını güzel yal gelen naza karın naza Yalları hezbere baza karın baza Kızını güzel yal gelen naza karın naza Yalları hezbere baza karın baza Bıraktırsa merkele baktım ala baktı Mancıkta gözleri yaptım ala yaptı Bıraktırsa merkele baktım ala baktı Mancıkta gözleri yaptım ala yaptı Kızını güzel ya gelen naza karın naza Yalları hezbere baza karın baza Kızını güzel ya gelen naza karın naza Yalları hezbere baza karın baza Uzun uzun saçların oynap öter oynap Her ötkende yürekte dinap öter dinap Uzun
mağaza kalem naza Yavları hezbere mağaza kalem bota Bizne güzel yagere mağaza kalem naza Yavları hezbere mağaza kalem baza Ay rahmet sağ olun bir Xorazm'da yol alayım. Kanı yüreğinde otumanları devreye teklif etemiz. Sürme koyup gözlere Şamaydın mı sana ki? Haydi falan Çakalaşkanın boğay Selmazası kaçıp aldılar ki bu kemeyi Eleştirmesiler Sürme koyup gözlere Yaraşpan yüzlere Naz eyle bizlere Naz eyle bizlere Ay naz tıpan işi oturgan muhlislere Oynaşların başkası Ay Aman hay Ay Cunaza ülkem bir tamaşa berinde tırttindi Anası Şokta kap gitmeyin ha Gel ekin Bir karsak olsun indi yapala rahmet Oynaşların başkası Naz eyle bizlere Aman hay Ayt falan Kanı bir ortağımca kanı bir netice bulmaz mı kadar Oynaşların başkası falan bize kollamızda zor zor ekalamız duruşların aman hay Kanı kollap kuvatlap duradılar ha Yılatmışlar sepek salıp Ha Ha yasa Ha rahmet Ha Avşam oynanayım Gele rahmet Ala al Gele Ala ha Rahmet maladis Ha Su geledi başına Dejirmanı daşından Su geledi başından Dejirmanı daşından Çekilen aylansın Enver ülkem aylansın Rahmet Yüzgünden yaşından Yüzgünden yaşından Gele Ala al Ha Gele Ala
pehlivanlar. Kalışmak mı içeceğim durumlar. Azerif Boy. Nasıl? Perdivala perdival, perdivalın yerdi var. Perdivala perdival, perdivalın yerdi var. Beni sevge yarımı, yakşı görge yarımı. Yüreğine derdi var, yüreğine derdi var. Oyna oyna, ala göz zanından. Oyna oyna, kara göz boyundan. Oyna oyna, ala göz zanından. Oyna oyna, kara göz boyundan. Brüz 42 damaz alt duramız eken Brüz 42 damazı. Var aman da baytınız yürek vermez diye. Var aman da baytınız yürek vermez diye. Beni toyda kaldırır, ay beni toya yuvarır. Şimdiler bilen gittiniz oyna oyna. Ala göz yanından oyna oyna. Kara göz boyundan oyna oyna. Ala göz yanından oyna oyna. Kara göz boyundan. Ha kavardan kavardan. Ha kalışmaklara kime içeceğim durun. Karı bir yara içeceksin karı bir. Hadi yara. Pardivala pardival, pardivalın yerdi var. Bana söyle yarımın yüreğinin derdi var. Ay pardivala pardival, pardivalın yerdi var. Bana söyle yarımın oynap durgan gün nazanı. Yüreğinin otu var ey alacağız. Ay karacağız, ay karacağız, ay alacağız. Ayna Barachanku. Ay şöyle morsen. Karı Sokrat Bey. Taşamasan hesap olmaz. Ay magazine barsam günüm batalı. Magazin su içem naman batalı. Magazine barsam günüm batalı. Magazin su içem naman batalı. Ay atkan navandını yaman görmeyeyim mi? Atkan navandını yaman görmeyeyim mi? Adamlar içinde kalktı batalı. Ala göz yanından oyna oyna. Kara göz boyundan oyna oyna. Ala göz yanından oyna oyna. Kara göz boyundan.
Hayolimdan düşman ben özümü bilərmən Şamın muradım var deyip ben özümden dilərmən Bana meşgalinden iş kutuna yanarmı Parvana din buluttan yüzüne ayırsa olmaz Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy Ala göz gel ay, kara göz gel beri Ala göz gel beri, kara göz gel beri Ala göz gel beri, kara göz Ala göz gel beri, kara göz gel beri Ala göz gel beri, kara göz gel beri Ala göz gel beri, kara göz gel beri Aman ay sağ olun da, selamat olun. İyi rahmat. Sağ olun, aman olun. Usta teşekkürler etemiz. Canları zaman olsun. Toylardan başarı çıkmasın ilahım. Ustazlarımızın mertebesini versin. Hamisha elimizi yaxshi kunlar ila sanatingiz bilan, ijodingiz bilan bosh bo'lib turishingizni Allohimdan tilaymiz. Ilohim, oshiq oydin pillarimiz hamisha yo'ldoshingiz bo'lsin. Butun bir vohamizni, elimizni yaxshi kunlar ila didorlashib bermoqlik nasib ro'z qilsin. Rahmat. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Barcha muzikantlarimiz, raqqosa qizlarimiz, barchalariga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Mana davramizga taomlarimiz tortiq qilindi, barchalaringizga yoqimli ishtaha tilaymiz. Albatta bugun yoshlarimizni, butun bir Ashirovlar sulolasini, Sodilla bobolarimizni, qolaversa bugun mana yaxshi niyatlar ila farzandlarini kamolini, baxtini ko'rayotgan aziz insonlarimiz, Ozodbek akamizni, Dildoraxon opajonlarimizni qutlab qadam ranjida qilgan aziz mehmonlarimiz bugun davramizda, fayzi kechamizda mehmon. Keling, bugun mana shunday davramizga fayz qo'shayotgan aziz insonlarimiz ila shodiyonamizni davom qildirsak va bugun davramizni fayzi bo'layotgan yoshlarimizni, shu aziz mehmonlarimizni bir tilaklarni, niyatlardan birgalikda bahramand bo'lsak. Ruxsat berasizlar, bugun mana shunday davramizni fayzi bo'layotgan davramiz to'g'rida joy egallab, yaxshi niyatlar ila bugun to'y boshi bo'layotgan aziz insonimiz Sodilla bobomizdan bir duo olsak. Uy egasini so'z berdi demanglar. Sababi bu insonlarimiz shu elotni bir eng bir keksa insonlari qolaversa bugun sizni biz bilan didorlashib mana shunday bir go'zal to'yxonada to'y boshi bo'lib o'tiribdilar. Ruxsat berasizlar, shu Sodilla boboni bir duolarini olib, ana undan keyin davramizni aziz mehmon, qadrdon do'stlar ila birgalikda davom qildirsak. Marhamat. Yuzga kirganlar ham to'y ko'ray deydi. Iloha ko'rishga ulgursin. O'zbekni ulug' bir so'zi bor. Topganing to'ylarga bersin. Allohga bugun yaxshi niyatlar ila duoga qo'l ochib, farzandlarni baxti kamolini, yurtimizning tinchligini tilab o'tirgan aziz buvajonlarimiz bir duolarni olali. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Rahmat. Shu to'yimiz şu bu toyumuz koşkanıma koca karısı çeler şükürler ulu kızı ne olursan perzenti olup yine bundan yakışıra katıp toy vereceğimizi kullanayım. Rahmat Sodilla bobo. Rahmat, sog' bo'lg'aysiz. Rahmat, omon bo'ling, sog' bo'ling deymiz. Duolaringiz, tilaklaringiz, niyatlaringiz ijobat bo'lsin. Ilohim hamisha yaxshi kunlarda didorlashmoq nasib ro'z qilaversin. Rahmat, omon bo'ling. Ilohim chovliq to'ylardan bir yaxshi niyatlarni tilab o'tirg'aysiz. Joningiz omon bo'lsin. Ana endi bugun davramizda fayz qo'shayotgan mehmonlarimiz safida davom qildirib, Xudoorgan akamiz bugun mana davramizda fayz kechamiz aziz mehmon. Xudoorgan aka bilan bor xush kelibsiz. Qadamlaringizga qasonat, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli davra qatnashchilari. Yana bugun Sodilla doimning o'g'li Ozodbekning xonadonida katta to'y. Shu to'y bilan keyin gelin bilan Sodilla doim sizni tabriklayman. Qarasa Ozod tabriklayman. Shu gelin o'zi bilan birga bog'tab kelgan bo'lsin. Xonadoningizda yaxshi xizmat etsin. Yoshlar qo'sha qarisin. Sir farzand bo'lsinlar. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, omon bo'ling, sog' bo'ling. Albatta chiroyli samimiy tilaklar uchun alohida minnatdorchilik bildiramiz. Jonlaringiz sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Bugun butun bir sulolani, Sodilla bobolarimizni, farzandlarini oqtiq to'ylar ila, mana farzand to'ylar ila qutlab qadam ranjida qilgan aziz mehmonlarimiz ko'p. Yaxshi niyatlar ila bugun davramizga qadam ranjida qilgan mehmonlarimiz safida mana Nurmat otamiz davramizda aziz mehmon. Nurmat buva, avvalambor xush kelibsiz. Marhamat, bir chiroyli samimiy tilaklar ila davramizni davom qildiramiz. Assalomu alaykum, hurmatli davra qatnashchilari. Mana bugun akam gelin
çevre gelini alıp oturup da şu gelin bilen tebrikliyim. Şu gelin kelgen gelin özü bilen bak dep kelgen olsun, başı aşağı olsun, dili yumuşak olsun, hizmetleri büyürsün, oğul kızları köp olsun. Keleşil şükürlerden aldırak beşik epkel otursun kudalar. Beşik toyundan oturmak nasip etsin. Hemen şimdi künge getiriversin. Toyla bola vergey. Rahmet. Rahmat, sağ bo'lib, omon bo'lib deymiz. Bu ajonlarimizning duolari, tilaklari, niyatlari ijobat bo'laversin. Ilohim, dunyo turguncha turg'aysizlar. Hamisha shunday yaxshi kunlarda, to'ylarda diydorlashib yurmoqlik nasib ro'z qilaversin. Keling, bugun davramizda yana bir ajoyib insonimiz mana davramizni fayzi bo'layotgan Rustam akamiz, davramizning aziz mehmon. Rustam bog' xush kelibsiz. To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Mana shu yosh baxtli bo'lsin, qo'sha qarasizlar, shu xizmatlar butun oilalarga bersin. Akamni butun oila hammasini to'y bilan tabriklayman. Hamisha yaxshi kun to'ygani o'z nomidan, shu qarindoshlar nomidan, hammasi nomidan tabriklayman uchun. Sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Yarbek, katta rahmat. Sog' bo'l, omon bo'l. Ishlaringga ijozatlangan. Azamat sizlarga. Rahmat. Rahmat, omon bo'lin, sog' bo'lin deymiz. Ilohim, to'ylardan boshqalar chiqmasa, sizni ham xonadoningizda, yaxshi kunlarda, to'ylarda butun bir aziz insonlar bilan, qarindosh urug'lar bilan borib xizmat etib o'tirmoqlik nasib ro'z qilaversin. Rahmat, sog' bo'lin, omon bo'lin deymiz. Tashakkurlar aytamiz. Albatta bugun chiroyli dilizxonlar, yaxshi niyatlarni baxshida qilayotgan aziz otajonlarimizni tilaklari, niyatlari ijobat bo'lsin. Ana endi ruxsat berasizlar, bugun aziz insonlarimiz to'yimizni sababchilar bo'layotgan kelin va kuyovlarimizni qutlab qadam ranjida qilgan aziz mehmonlarimiz safida bugun xonadon boshlari albatta farzandlarining kamolini, baxtini ko'rib to'y boshi bo'layotgan Ozod akamizning qadrdon do'stlari bugun davramizda aziz mehmon. Avvalambor xush kelibsizlar, qadamlaringizga hasanat, do'st to'ylar muborak bo'lsin. Keling, bugun davramizga fayz qo'shayotgan aziz insonlarimiz safida Bohiram akamiz mana davramizda aziz mehmon. Bormilar? Xizmatdamilar? Sog' bo'lsinlar, omon bo'lsinlar. Umarjon akam, xush kelibsiz. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Mana bugun Ozod jo'ramning bolasining nikoh to'yi ekan. Bu ikkalasini uzoq umr, baxt tilayman. Hamisha yaxshi kunlar bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling deymiz. Albatta chiroyli, samimiy tilaklar uchun alohida minnatdorchilik bildiramiz. Do'stliklari zabadiy bo'lsin. Yaxshi kunlarda, to'ylarda diydorlashib o'tirmoqlik nasib ro'z qilaversin. Jonlari zamon bo'lsin. Keling, bugun mana qiz bola sinfdoshi do'stlar davramizda aziz mehmon, davramizga fayz qo'shayotgan, yoshlarimizga baxt tilab qadam ranjida qilgan aziz mehmonlarimiz safida Barnoxon opajonimiz mana aziz mehmon. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun shu ikkala yoshga nikoh to'yiga yig'ilishgan ekanmiz. Bu ikkala yoshga uzoq umr tilayman. Hamisha baxtli bo'lsin, baxt gulidek ochilib tursin, hech qachon so'lmasin. Javohir bolam nomidan munisbek tabriklayman. Xudoyim qo'sha qaring, baxtli bo'ling, kelinimizning xizmati buyursin. Hamisha sog' omon bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling deymiz. Allohim yaxshi kunlarda, to'ylarda diydorlashmoq nasib qilsin va albatta ilohim hamisha yaxshi kunlarda bag'ri butunlikda diydorlashib, sizlarning ham farzandlaringizni to'ylarida butun bir qadrdonlar, do'stlar jam bo'lib o'tirmoqlik nasib ro'z qilaversin deya keling. Davramizni davom qildiramiz. Bugun xonadon sohibasi bo'lmish aziz insonimiz Dildoraxon opajonlarimizning qadrdonlari bugun davramizda aziz mehmon. Ruxsatingiz bilan bugun davramizga fayz qo'shib qadam ranjida qilgan aziz mehmonlarimiz safida davramizni davom qildirib, Umidaxon opajonimiz mana davramizda aziz mehmon. Umida opamiz bormi? Keling, tabriklab bir chiroyli niyatlaringizni baxshida qilasiz. Umida opa, Dildora chiqanim tabriklayman. Kelin bilan yoshga baxt tilayman. Assalomu alaykum davramiz qatnashchilari. Mana bugun bu ikkala yoshga baxt tilayman. Hamisha baxtli bo'lsinlar deganimni tabriklayman gelin bilan.
Rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling. Qo'llaringiz bo'sh bo'lsa, bir chiroyli qarsagan bo'lsin. Va albatta ilohim kelganlaringizda shu kelinchagimiz yugurib xizmatlaringizni qilib yurishlarini tilab qolamiz. Rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling. Ana endi bugun kuyov to'ramizni, aziz insonimizni, ustozlari bugun Munisbekda qolaversa baxtlidan birga qutlab qadam ranjida qilgan aziz insonlarimiz davramizda mehmon keling. Avvalambor ustozimizdan boshlasak, ruxsat berasizlar. Durdigul ustozimiz boshlang'ich ta'limda qo'llariga ruchkalarni tutib oqni qarani tanitgan aziz ustozimizni bir tilaklarini eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli baxtli kechaning baxtli qatnashchilari. Mana biz bugun o'g'limiz Munisbek va kelin qizni oti yodimdan chiqib ketdi. Kelinimizni mana shu baxt to'yi bilan tabriklayman. Neki niyatlaringiz bo'lsa amalga oshirishini tilakdoshman. Xudoyim qo'sha farzandlar ko'rib, baxtli oilalardan biri bo'lib yashashingizni tilakdoshman. Baxtli bo'linglar, baxt kunini birga teringlar. Rahmat. Qani bir qarsak bo'lsin. Rahmat ustoz, sog' bo'ling, omon bo'ling. Hamisha shu shogirdlarni e'zozida, hurmatida bo'lib yurmoqlik nasib ro'z qilaversin. Ustozlarimizning tilaklari, niyatlari ijobat bo'lsin deya keling. Sinab rahbarlari Rayhonoy akajonimiz mana davramiz aziz mehmon. Marhamat. Assalomu alaykum aziz davra qatnashchilari. Mana bugun biz Munisbekning nikoh to'yida o'tirgan ekanmiz. Shu fursatdan foydalanib, shu Munisbekka uzoq umr, baxt, saodat hamisha hamrohi bo'lib bersin. Rahmat, Sherdat. Rahmat. Ustozlar sog' bo'ling, omon bo'ling. Sharafli ishlaringizda rivoj tilaymiz ilohim. Hamisha mana shunday bir shogirdlarni voyaga yetkazib, elni hurmatida yurgan ajoyib insonsizlar. Shogirdlarning e'zozida, hurmatlarida bo'lishini Allohdan tilab qolamiz. Rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling deymiz. Tashakkurlar aytamiz. Ana endi davramizga payt qo'shayotgan aziz insonlarimiz, taomlarni yeb bo'lgan bo'lsak, bir chiroyli o'yin kulgatamiz. San'atkorlarimizni davramizga chorlaymiz. Chiroyli navo, go'zal kuyga qo'shiqlar ila qarindosh urug'larimizni, ammayu xolalarimizni, barcha sinfdosh do'stlarni, yoshlarimizni yana bir bor davramizga chorlaymiz. Chiroyli navo, go'zal kuyga qo'shiqlar ila ustoz san'atkorimizni davramizga chorlaymiz. Marhamat, davramiz sizlar uchun muntazir. Sog'liqni saqlash vazirligi ogohlantiradi. Yarim soatdan ko'p bir joyda o'tirish inson sog'lig'i uchun zarar. Barchalaringizni davramizga chorlaymiz. Chiroyli va go'zal kuyga qo'shiqlar ila davramizni birgalikda davom qildiramiz. Ustoz, marhamat, davramiz siz uchun muntazir. Chiroyli va go'zal kuyga qo'shiqlar ila davramizni davom qildirasiz.